Axborot dasturi davom etadi. Mamlakatimizdagi barcha maktablarda navbatdagi so'nggi qo'ng'iroqlar yangradi. O'quvchi yoshlarimiz qadrdon maktabi, mehribon ustozlar bilan xayrlashib, hayotning yangi, yanada mas'uliyatli bosqichiga qadam qo'ymoqda. Prezidentimiz kuni kecha maktab bitiruvchilariga tabrik yo'lladi. Unda alohida ta'kidlanganidek, qalbi pok, orzu-umidlar bilan to'lgan navqiron, azmu shijoatli yoshlarimiz timsolida ta'lim tarbiya sohasidagi sa'y-harakatlarimizning yana bir amaliy natijasini, xalqimiz va vatanimiz kelajagini ko'ramiz. Prezidentimiz murojaat qilib, shunday aytdiki, siz uchun hamma imkoniyat bor. Qaysi sohada harakat qilmang, men sizga ishonganizman, men sizni har bir sohada qo'llab-quvvatlayman deb yoshlarga madad beryapti. Biz hech qachon mana shu narsani ko'rmaganmiz. Prezident alohida tabrik yo'llab, ularga ishonch bildirayotgani shuni ko'rsatadiki, prezidentimiz yurt otasi sifatida har bitta bitiruvchining kelajagi uchun o'zini mas'ulligini, yaxshi bir hunarni egasi bo'lish uchun jon kuydirayotganligini hamma sezib turibdi. O'ylaymanki, bu yilgi bitiruvchilarimiz mana shu tabrikdan o'zlariga bir quvonch ruhini, quvonch hissini tuyish bilan birga o'z oldiga qo'ygan maqsadlarni yanada mustahkamlashdi. O'zlarida shu yurtga bo'lgan ishonch uyg'ondi. Bugungi so'nggi qo'ng'iroq tadbiri ularni yangi hayotga kuzatish tadbiri. O'ylaymanki, bu ularni yangi hayotlarda bir qanot bo'ladi. Biz o'qituvchilar ham mana shu tabrikdan ruhlandik. Davlat eng asosiy mablag'ini maktablar qurilishiga, prezident maktablari, ijod maktablari, ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlanishiga alohida mablag' ajratayotganligi biz o'qituvchilar uchun, nafaqat o'qituvchilar, balki butun mamlakatda yashayotgan, shu mamlakatni kelajagidan umid qilgan har bir fuqaro uchun albatta sharafdir. Mana kuni kecha muhtaram yurtboshimiz tomonidan mamlakatimiz maktabi bitiruvchilari o'g'il-qizlariga so'nggi qo'ng'iroq tabrigini e'lon qildi. Bu tabrikdan men yosh pedagog sifatida juda ham ruhlandim, juda ham quvondim. O'z nutqlarida yangi O'zbekiston maktab ostonasidan boshlanadi degan shior asosida o'sha maktab ta'limini rivojlantirishni umumxalq harakatiga aylantirishimiz kerak degan jumlani ishlatdilar. Bu borada qilinayotgan ishlar juda ham ko'p. Shu jumladan o'sha oxirgi 4 yilda 150 ga yaqin yangi maktablar qurildi. 3 mingdan ziyod maktablar rekonstruksiya qilindi. Tubdan ta'mirlandi ular. O'sha yoshlarimizga so'nggi texnologiyalardan foydalanish uchun o'sha innovatsion xonalarni tashkil qildilar. Shu qatorda Sirdaryo viloyatimizda ham Halima Xudoyberdiyeva nomidagi ijod maktabi, informatika faniga ixtisoslashtirilgan maktab, fizika faniga ixtisoslashtirilgan maktab, Buxoro Qorako'l maktabini o'sha viloyatimizda yoshlar uchun o'sha zamonaviy texnikalarga jihozlantirib topshirdilar. Hozirgi vaqtda o'sha prezident maktablarini viloyatlarda qurilishi bejizga emas. Chunki o'sha yurtboshimiz nutqida aytib o'tdilarki, bu yildan boshlab yoshlarimizni Yangi O'zbekiston universiteti kutib turibdi. Bu universitetda xalqaro miqyosida bellasha oladigan yoshlarni yetishtirib chiqishga o'sha o'z hissasini qo'shadi degan umiddaman. Prezidentimiz tomonidan biz yoshlarga yaratilayotgan shart-sharoitlar biz yoshlarni juda ham quvontirdi. Bizga yo'llagan tabriklarida xalqaro standartlarga javob bera oladigan, har tomonlama mukammal, turli axborot texnologiyalari bilan boyitilgan Yangi O'zbekiston universitetining ta'sis etilishi ham biz yoshlar uchun juda ham katta sovg'a bo'ldi deya olaman. Xususan o'zim ham bu universitetga hujjat topshirishni o'z oldimga maqsad qilib qo'ydim. Bugungi kunda bo'layotgan, hozirgi davrda amalga oshirilayotgan barcha ishlar, shart-sharoitlar bizning keyingi hayotimizda, keyingi qadamlarimizni bosishimizda muhim yordam, ya'ni ko'mak bo'la oladi deb bemalol ayta olaman. Hurmatli prezidentimizning bergan har bir e'tiborini chetda qoldirmaymiz. Oğan aqlana, pidakarana javob beruvga harakat etamiz. Sebebi prezidentimiz bugungi yoshlarimiz, ertangi bizning kelajagimiz, bizning qo'l qanotimiz dedi. Ham usu bag'darda bizning yoshlarimiz o'z vatanini suyatug'un, kuch qudratini yeli mapi uchun jumsaytug'un, ulardan ayamaytug'un bir yaxshi yoshlar chiqadi deymiz. Bu yil, ya'ni 2021-yilda 55-chi xalqaro Menzeleyev olimpiadasida mana xalq ta'lim tizimidagi ilk oltin medalni qo'lga kiritdim. Va mana kuni kecha shu prezidentimizni biz bitiruvchilarga nisbatan shu yuborgan tabriklarini o'qib, ayniqsa bu tabrikdagi fan olimpiadasi g'oliblari haqida va biz yoshlarga berilayotgan e'tibor va bu e'tiborni oqlashimiz uchun kerak bo'ladigan sharoitlarni yaratilganligi haqida ko'rib, mana shu holatlardan ruhlandikki va kelajakda mana 2021-yilda 2 oydan so'ng bo'lib o'tadigan Yaponiya davlatda bo'lib o'tadigan 53-chi xalqaro kimyo olimpiadasi ham
yuqori natijalarni qo'lga kiritishga harakat qilamiz. Bizni yana bir bor xursand qilgan narsa bu, yangi xalqaro standartlar asosida Toshkentda yangi O'zbekiston universiteti ochilayotgani bo'ldi. 5tagacha qo'shimcha oliy ta'lim muassasalariga topshirish imkoniyatiga ega bo'ldik. Bu biz uchun juda katta imkoniyatlar eshigini ochmoqda. Qo'shimcha kvotalar, grantlar, xotin-qizlar uchun ajratilayotgan kvotalar ham biz yoshlarga berilayotgan ulkan imkoniyatlardan, yutuqlardan biri deb bilaman.